Metal Master Jasur jamoasidan navbatdagi loy apparatlarimizning qisqacha video обзор ini qo'yamiz. Bu apparatimiz bir vaqtning o'zida 30 ta g'isht qo'yish qobiliyatiga ega. Размер lari 25 ga 12, qalin 2,5 нержавейка bilan полностью qoplangan. Самое главное, механически ishlaydi. Hech qanaqa kabel tortish, счётчик o'rnat, 2 kilovatiga 1100 so'mdan to'ladigan narsa yo'q. Просто bu ishlaydi. Bosasiz. Всё, boshqaradi. Yengil boshqarish ham. Kuniga 3,5 mingtadan 4 mingtagacha g'isht qo'ysa bo'ladi bu apparatlarimizga. Bu apparatlarimizni endi 10 talikdan tortib 100 talikgacha qilib beramiz hozir mijozlarimizga. И boshqa размер lari bo'lsa, 30 ga 40 подъём i 10, или 40 ga 25 подъём i 12 или 15, qanaqa taklif va istaklar bo'lsa, shunaqa qilib ham qilib beraveramiz mijozlarimiz tarafdan. Nomerlarimiz описание ga qoldirilgan, bemalol murojaat qilaverasizlar. YouTube kanalimiz nomi, Instagram kanalimiz nomi, Telegram Metal Master Jasur. Nomerimiz 97 141 89 99. Sog' bo'linglar.